Eshitilyapti o'zi. Hop. Demak, hozir boshlaymiz. Xolasi. Agar hamma yig'ilgan bo'lsa, sekin boshlayveramiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugun hozir vaqtliroq miting boshlash niyatida edik, inshaalloh. Lekin ozgina har xil sabablarni, texnik muammolar, shunga o'xshagan narsalarni ozgina kechikib qoldi. Bundan uzr so'rayman alohida buning uchun. Hop. Umuman olganda qisqacha ma'lumot berib ketsam, ya'ni bu proyekt haqida, ya'ni Start Learning proyekti o'yladim. Bu proyektda men o'zim hammaga alohida qanaqadir ustozlik qilib, ya'ni ustoz sifatida qanaqadir, ya'ni ustoz pozitsiyada bo'lmayman. Prosta o'zim bilgan narsalarni sizlar bilan share qilaman. Sizlardan ham bitta narsani talab qilib qolardim, agar iloji bo'lsa. Shu darslarni ko'rsanglar, sizlarga qanaqadir foyda bo'lsa, yoki tushunmagan joyinglar bo'lsa, yoki qanaqadir yana o'zingizda qo'shimcha informatsiya bo'lsa, misol uchun men bergan informatsiyalardan tashqari sizlarda ham qo'shimcha qanaqadir ma'lumot bo'lsa, shularni ham men bilan ulashsanglar, keyin o'zingizlarni qiziqtirgan mavzular bo'yicha ham boshqa savollar bersanglar bo'ladi. Bular bo'yicha ham bilganlarimni boshqalar bilan ulashaman inshaalloh. Bilmagan narsamni o'zim o'rganib, research qilib, qolganlarga ham tushuntirib berishga harakat qilaman. Asosiy maqsad shu. Ya'ni bu yerda men qanaqadir ustoz pozitsiyasida endi mana shu narsa bo'ladi demayman. Misol uchun mana shu proyekt qilish davomimizda ham, ya'ni aynan hozir emas, keyingi qismlarda ham proyekt qilish paytida, misol uchun o'zingizlarning fikringlar, taklifinglar yaxshi bo'lsa, u narsalar ham inobatga olinadi. Ya'ni maqsad o'zimni bilganlarimni qolganlarga share qilish va qolganlarni bilgani bilan shu ma'lumotlarni almashishdir. Unda darsni boshlayveramiz. Hammanglar xush kelibsizlar. Yana hurmatli assalomu alaykum. Bugungi darsimizning mavzusi ko'rib turganinglardek REST API, ya'ni mana shu backendda REST API arxitekturasida application qurish masalasi. Bugungi darsimiz qisqacha bo'ladi, ya'ni qisqaroq qilamiz va sal chuqurlashmagan holatda informatsiya beriladi. Ya'ni chuqurlashmagan holatda, ya'ni sizlarga hammasini podrobniy qilib bu darsda aytib bera olmayman, chunki agar bitta darsda buni aytib bersam, hozir vaqtimiz ham cheklangan. Bundan tashqari podrobniy aytishga bu ko'p vaqt ketadi. Shuning uchun ko'p qismga bo'lishga qaror qildim men. Shuning uchun bugun bu narsa bilan tanishamiz. Endi mana shu arxitektura bilan va mana shu texnologiya bilan ozgina tanishib, real kodda qisqacha exampleda ko'ramiz. Ya'ni u prosta qanaqa ishlashini tushuntirish, shunga o'xshagan narsalar. Ortiqcha realni bitta application build qilish masalasini xudo xolisi ikkinchi darsdan o'ylab ko'ramiz. Ya'ni unda podrobniyroq qilib tushuntirishni boshlayman inshaalloh. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib slaydda ko'rib turganingizdek, mana shu API nima degan tushunchani aniq olishimiz kerak. Ya'ni REST API dan oldin, biz oldin API o'zi nimaligi haqida ozgina bilim tasavvurga ega bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hop. API bu application programming interface, ya'ni ma'lum dastur yoki ma'lum narsani tuzish uchun dasturiy interfays yoki bo'lmasa bir nechta har xil servislarni, ya'ni birlashtirilgan, ma'lum muammoga yo'naltirilgan yoki bo'lmasa ma'lum ish bajaradigan servislarni yig'indisini
API deb tasavvur qilsa ham bo'ladi. Misol uchun, hammamiz bilgan Windows yoki bo'lmasa hammamiz bilgan operatsion sistemalarning API'lari yoki Android API'lari. Masalan, kamera API yoki Wi-Fi API. Yana API deb qanaqadir ma'lum funksiyalarni amalga oshiruvchi bir nechta klass funksiyalar to'plami deb qarasak ham bo'ladi. Ya'ni ularning vazifasi o'zi tayyor servis qo'yilgan oldindan. U servisga prosta siz murojaat qilishingiz kerak va o'sha servisdan foydalanishingiz kerak. Yana kengroq tushuntiradigan bo'lsak, masalan, men bitta internet magazin qildim. Ya'ni o'zimizning sohada tushuntiradigan bo'lsak, men bitta internet magazin to'g'riroq qilmoqchiman. Internet magazinda shunaqa funksiya bo'lishi kerak, ya'ni pulni onlayn o'tkazib olish, ya'ni onlayn pul o'tkazish operatsiyalarini bajarish kerak. Men o'zim internet magazinimni bitirdim, lekin pul o'tkazish operatsiyalarini bajaradigan application qilaman desam, u juda alohida narsa bo'lib ketadi. Ya'ni men uning uchun yana butun boshli payment sistem, ya'ni o'sha pul o'tkazmalar tizimini yozib chiqishim kerak bo'lib qoladi. Buning uchun bo'lsa, osonroq yo'li, misol uchun o'sha biz bilgan PayMe yoki kichik dasturlari o'zini pul o'tkazish sistemasini ma'lum servislarini, ya'ni API'larini chiqarib qo'ygan. Biz o'shandan foydalanib, o'sha narsani o'zimizning dasturimizga, ya'ni o'zimizning internet magazin dasturimizga o'sha narsani implementatsiya qilsak bo'ladi. Bu orqali biz ularning servislaridan, ya'ni ular bizga berib qo'ygan o'sha servislaridan foydalanamiz va o'zimizning ishimizdan tezroq bitadi. Ya'ni biz alohida bitta payment sistem yozishimiz shart bo'lmaydi. Qisqacha aytganda, ya'ni tushuntirganimda API shunaqa narsa. Endi REST o'ziga kelsak, REST API bu shunaqa narsaki, misol uchun REST tushunchasi asosan shu backendda ishlovchi, ya'ni server tomonida ishlovchi arxitektura hisoblanadi. Bu arxitektura orqali, ya'ni biz o'zimizni shu backendga ma'lum applicationimizni bitta servis qilib chiqarib qo'yamiz. O'sha servis orqali bizga klientlar ulanadi. U klientlar o'sha mobil dastur yoki web dastur yoki bo'lmasa yana boshqa joyda xuddi boyagi aytgan internet magazinimga o'xshagan applicationlar bo'lishi mumkin. Ya'ni REST API shunaqa vazifani bajaradi. Hop, endi bunga ozgina ichiga kiradigan bo'lsak, ya'ni REST o'ziga representational state transfer, ya'ni vakillik holatida o'tkazish. Buni oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, vakillik holatida o'tkazish deganda o'sha bizda o'sha servisga, ya'ni o'sha API'dan foydalanishimiz uchun vakolatimiz bo'lsa, ya'ni o'sha API'dan foydalanishimiz uchun vakolatimiz bo'lgan holda ma'lumotlarni o'tkazish, ya'ni ma'lumotlarni almashish deb tushunsa ham bo'ladi. Eng ko'p shu web servislarda eng ko'p quriladigan arxitekturalardan bittasi imенно shu REST, ya'ni RESTful API bo'ladi. Bu mana ko'rib turganingizdek, slaydda ko'rib o'tganingizdek 2000-yildan boshlab o'zi ommaga taqdim qilingan. Bu REST API yana ya'ni umuman REST o'zini ma'lum anatomiyasi bor. Bu anatomiyasi ya'ni buni chuqurroq tushunishimizga yordam beradi. Misol uchun, bu ishlaydigan protokol HTTP, HTTPS. Ya'ni REST API, ya'ni REST arxitekturasi aynan shu protokollarda ishlaydi. HTTP va HTTPS protokollarda. Va asosiy ishlatiladigan metodlar, ya'ni standartlashtirilgan metodlar get, post, put, delete hisoblanadi. Bu o'sha RESTful
standartga mos keladigan HTTP metodlar hisoblanadi. URL ya'ni endpointga kelsak, endpointlar odatda strukturasi mana shu yerda ko'rsatilgandek bo'ladi, ya'ni domain, ikkigan path, ikkigan query. Query optional bo'ladi. Path bo'lsa, ya'ni biz mana shu domain bu bizning applicationda, ya'ni o'sha anaqani bizning backend, ya'ni RESTful API'imiz joylashgan adres, path bo'lsa, uni qanaqadir servisini adresi bo'lishi mumkin. Query u qo'shimcha data sifatida qarasa ham bo'ladi. Bu optional narsa, bunga hozir qaramaymiz. Ya'ni bizda RESTful API'larni endpointlarni, ya'ni har bitta qismlarini, har bitta servislarni alohida unikalniy pathda qilib chiqishimiz kerak, ya'ni mana shunaqa ko'rinishda. Misol uchun /users yoki bo'lmasa /books. Bu narsa unikalniy bo'lishi kerak hammasi. Misol uchun, hop. Mana shu narsani bitta applicationni endpoint desak, yo'q, domain desak, bundagi misol uchun users bo'lsa, bu alohida endpointga murojaat qiladi. Users misol uchun ID, ya'ni biza userni ma'lum bitta imminni bitta qaysidir user olmoqchi bo'lsak, imminni o'sha joylashgan anaqani berishimiz kerak, ya'ni imminni qaysi user olmoqchiligimizni bu yerda endpointda ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni users misol uchun 1 yoki bo'lmasa username'ini yozsak bo'ladi. Ya'ni biza URI'larni, ya'ni endpointlarni unikallashtirish orqali aynan qaysi servisga murojaat qilayotganini, ya'ni aynan qaysi servisni ishlatish kerakligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi authentication masalasi. REST API'da odatda authentication o'sha basic HTTP OAuth ishlatiladi. Undan tashqari boshqacha metodlar ham bor. Endi ko'p ishlatiladigani shular. Yoki bo'lmasa umuman ishlatilmasligi, ya'ni publichniy API bo'lishi mumkin. Bular haqida ham yana podrobniy keyingi darslarda xudo xolasa ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana shu agar iloji bo'lsa hammasini, OAuth'ni ham, basic HTTP'ni ham, boshqachalarni ham. Endi headers masalasi. Headerlar bular qo'shimcha jo'natiladigan qanaqadir informatsiyalar bo'ladi, ya'ni bu headerlarda o'sha HTTP zapros jo'natganning o'zida ketadigan native, ya'ni o'zini headerlari, by default headerlari bo'lishi mumkin. Undan tashqari biz customly headerlar yozishimiz ham mumkin. Ya'ni misol uchun customly headerlar biz content type belgilashimiz mumkin. Ya'ni content type, misol uchun application JSON desak, biz jo'natayotgan data imminni application JSON type'iga muvofiq jo'natilayotganini anglatadi. Endi data, ya'ni body requestlarni bodiesga kelsak, odatda REST API'da eng ko'p ishlatiladigan hozirda eng ko'p tarqalgani shu JSON bo'ladi. Ya'ni JSON type orqali biz request body'ni JSON type'da, ya'ni JSON formatda jo'natamiz. Undan tashqari yana qo'llanib kelinadigan shu XML form data. Boshqacha formatlarda ham jo'natilsa bo'ladi, lekin eng ko'p tarqalgani shu JSON data bo'lgani uchun hamma shunga follow bo'lgan va REST standartlarda ham imminni JSON datada jo'natiladi. RESTful API svoystvasi va arxitekturasining talablari haqida xudo xolasa keyingi darsga men sizlarga polni informatsiya berishga harakat qilaman. Buguncha hozircha shular, ya'ni hozircha nazariy berilgan ma'lumotlar, struktura va arxitektura bo'yicha berilgan ma'lumotlar shular. Endi inshaalloh keyingi safar o'sha REST API qanaqa talablari bor, ya'ni REST API qanaqa to'g'ri qurish uchun qo'yiladigan ma'lum talablar bor. Shularni ko'rib chiqamiz.
svojstvolarni ko'rib chiqamiz. Hop, endi nazariy nazariy anaqa ma'lumotlardan amaliyga o'tishdan oldin, agar sizlarda qanaqadir tushunmagan joyinglar bo'lsa yoki qaysidir anaqani podrobniyroq tushuntirib berishimni xohlasanglar, chatga savol yozishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, mikrofonni yoqib, bemalol savolinglarni berishingiz mumkin. Praktikani boshlaymiz. REST API qurish uchun men o'zim Nodejs bo'lganim uchun Nodejs texnologiyasini va Express HTTP frameworkini tanladim. Shu orqali bugun REST API ga quramiz inshaalloh. Faqat endi maqsad qisqacharoq, ya'ni kichkinaroq qilib asosiy tushunchalarni berkitish. Shuning uchun bunda podrobniy qanaqadir proyektda yoki podrobniy narsalar yozilmaydi. Birinchi simple qilib environment o'rnatib olamiz. Keyin o'zimizga kerakli kutubxonalarni o'rnatamiz. Ya'ni hozircha bizga asosiy keragi Express. Keyin body parser. Hozircha shularni o'zini o'rnatib olamiz. Hop. Source uchun source papka qo'yamiz. Imagini ichiga o'zimiz sourcelarni yozamiz. Hop. Birinchi server. Start qilganda server run bo'ladigan qilib komanda qo'shib qo'ysak, bu yoqqa bizani start qilishimiz osonroq bo'ladi. Hop. Express o'zini chaqira olamiz. Ovoz o'chib qolmadimi?
Unda yaxshi. Menga o'chib qolgandek tuyuldi. Hop. Hop. Asosiy server rolini qoldik. Ya'ni o'sha basic server qilib tartib quramiz. Server start bo'ldi. Hop. Endi REST o'sha eng birinchi exampledan boshlaymiz. Ya'ni hamma bilgan o'sha hamma sevgan, hamma ko'rgan Hello World. Birinchi oddiy ko'rsatib qo'yamiz. Hop. Agar bu savollar bo'lsa, endi mana shu javobini yozib olganimdan keyin savolinglar bersanglar javob beraman unga. Hop. Shu Express orqali, ya'ni Node environment orqali birinchi o'sha endpointni qoldik, ya'ni home page'ga kirganda, ya'ni home page'ga murojaat qilganda response'ga hello world degan mana shu stringga qaytarib jo'natadi, response qilib. Kelinglar mana shu narsani tekshirib ko'ramiz. Oddiy brauzerda. Adres yozamiz, local. Meni asosli. Mana o'zi kutgan anaqa chiqdi. Hop, endi bu narsani azina kengroq qilib, ya'ni ko'ramiz. Misol uchun aytaylik, bizda userlar ro'yxati bor. Hozircha hamma narsa bizda memoryda qilinadi, ya'ni database yoki boshqa narsalar ulamasdan arxitekturasini o'sha o'zini tushuntirishga harakat qilaman, REST o'zini. Usersga array bor. Hop, uni ichida bir nechta userlar bor, ya'ni user array bor. Misol uchun userlarda shunaqa data bor. Misol uchun ID birinchisi. Buni ID'si 1. Misol uchun username buni Abdul.
yana qanaqadir misol uchun qo'shimcha informatsiyalar, misol uchun position, engineer. Hop. Yana yangi user bor bizada. Username misol uchun Bilal. Hop, position. Ya'ni bir pozitsiyasi misol uchun manager. Bizda ikkita user bor deylik. Hop. Endi bizani API'mizga murojaat bo'lganda users degan, ya'ni mana shu domain, localhost domeniga misol uchun users degan paziga get zaпрос bo'lganda, ya'ni get so'rovi bo'lganda biza mana shu user listni qaytarishimiz kerak. Buning uchun shu birinchi root registratsiya qilib olamiz, ya'ni users kelgan ya'ni JSON tip mana shu user arrayni user listda biz jo'natamiz. Hop, endi API browserda emas, manimcha ko'pchilik ishlatsa kerak. Postman'da, ya'ni Postman dasturi orqali biz o'zimizni API'larimizni tekshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana hozir Postman'dan foydalanaman. Hop. Ya'ni mana bizning shu domainimiz users degan pass. Get zaпрос jo'natamiz. Server start qilamiz. User bo'lib registratsiya bo'lib qolgan ekan. Mana bizga o'sha arraydagi userlarning listi chiqdi, to'g'rimi? Hop. Endi biz o'sha REST standartidagi get, ya'ni HTTP protokoldagi get metodi orqali RESTdagi o'sha bitta endpoint yasadik. Ya'ni bizani qilgan mana shu applicationimiz, ya'ni imенно mana shu yozgan misol uchun rootimiz qaysidir ma'noda REST talabiga javob beradi desa ham bo'ladi. Ya'ni ma'lum unikalniy endpoint bor, ya'ni adres bor. Ya'ni u registratsiya qilingan, keyin response sifatida biz JSON ma'lumot jo'natamiz. JSON ko'rinishli ma'lumot jo'natamiz. Hop. Endi kelinglar, biz yangi userlarni mana shu yerga qo'shadigan qilamiz, ya'ni imенно shu user serveriga biz yangi user qo'sha oladigan qilishimiz kerak.
Buning uchun biza get metodi har doim qanaqadir list yoki ma'lum datani bizga qaytarsa, ya'ni o'sha baza danliqda bor, ya'ni ma'lumotlar bazasida bor qanaqadir ma'lumot topilsa yoki qanaqadir datani biz olmoqchi bo'lsak, get metodiga murojaat qilamiz. Ya'ni o'sha http metodlarni agar o'qib chiqsanglar, bular haqida yozilgan. Agar biz yangi ma'lumot qo'shmoqchi bo'lsak, ya'ni o'sha biz applicationimizda qaysidir qismida yangi ma'lumot qo'shmoqchi bo'lsak, ya'ni yangi user qo'shmoqchi bo'lsak, misol uchun biz post metodidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun shu bitta endpointga registratsiya qilamiz, ya'ni root registratsiya qilamiz. Endi bu post metodi orqali bo'ladi. Post users endi biz bu ya'ni biz yangi user yaratish uchun, misol uchun biz yangi user data jo'natishimiz kerak. Endi hop shu narsani oldin response qanaqa borishini bilib olishimiz kerak, ya'ni post metodda qanaqa response boradi, user request boradi. Yana o'sha endpoint faqat mana ko'rib turganingizdek metodi post. Endi post metodida, ya'ni http post metodida doim body bo'ladi, ya'ni siz yoqqa jo'natadigan datasi o'sha body deydi, ya'ni request data. Hop, buni type'ini biz raw qilamiz. JSON qilamiz. Hop, endi biz yangi user yaratamiz, ya'ni umuman bu mana listda bo'lmagan user. Butdan olganim sababi qayta yozmaslik uchun bo'ldi. Hop, ID biz jo'natmaymiz, IDni o'zi generatsiya qilib bersin, mayli. Hop, misol uchun max degan bitta. Hop, endi buni pozitsiyasi misol uchun tester. Ya'ni biz hozir mana shu username bilan positionni jo'natsak, mana shu users degan endpointga bizda, ya'ni bizning arrayimizga yangi user qo'shib qo'yish kerak. Endi buni logikasini bu yerga yozamiz. Hop, birinchi bo'lib biz requestdan kelayotgan bodyni olishimiz kerak. U bodyni olishimiz uchun biz imенно boya o'rnatilgan o'sha body parser kutubxonasidan foydalanishimiz kerak bo'ladi, chunki o'sha body parser orqali biz bodyni parse qilib, imенно o'sha JSON jo'natilgan narsani biz JSON ko'rinishida parse qilib olishimiz imkoni bo'ladi. Ya'ni bu Nodejsda misol uchun agar sizlar ishlatadigan texnologiya boshqacha bo'lsa, PHP yoki Java yoki Python bo'lsa, u sizlarning texnologiyada qanaqa qilinishiga bog'liq. Nodejsda bo'lsa, bularni parse qilib olish kerak bo'ladi. Body parser registratsiya qilamiz, ya'ni chaqirib olamiz.
Hop. Middleware qilib qo'yib qo'yamiz buni. Ya'ni yuzda ham buni middleware sifatida hamma endpointga registratsiya qilib qo'yadi. Hop. Yuraverib ko'rsatamiz. Bakamiz JSONni o'zi bizga bo'ladi. Body parser qo'ydik. Endi bu yerda bodyni, ya'ni yotgan datani konsolda просто tekshirib ko'ramiz. Requestdan o'sha biz xohlagan data kelyaptimi, yo'qmi? Console block request body desak, mana o'sha biz postmandan jo'natgan datani bu mana shu router handlerida, ya'ni buni kontroller desak ham bo'ladi, mana shu kontrollerda chiqarib beradi. Demak, biz shu max va tester jo'natamiz. Mana bizga keldi data. Postmanda sezgan bo'lsanglar, riski amaliyotda qotib qoldi. Ya'ni biz bu yerda respons jo'natmaganimiz uchun u responsni kutib turdi. Ya'ni kutib turadi agar biz amaliyotda respons jo'natmasak. Hop. To'g'ri, bu yerda respons jo'natmasak. Endi bodydan kelayotgan user datani olamiz. Ya'ni conf new user then request body qilamiz. Bu orqali shu bodydan kelayotgan datani biz bitta variablega olamiz. Console log koptashimiz. Hop. Endi keyingi masala, biz mana shu olgan datamizga ID generate qilib, ya'ni ID qo'shib gapga jo'natishimiz kerak bo'ladi. Hop, buning uchun ya'ni ozgina bo'lsa ham aniq qildim, interaktivni qo'shdim, ya'ni mana shu ID generate qilish joyini ham sizlarga qiziqroq bo'ladi degan umiddaman. Buning uchun birinchi userlarni oxirgi ID'sini olishimiz kerak bo'ladi. Last ID then users konsolga chiqarib ko'ramiz. Ya'ni biz agar Bugungi to'lishayotgan bo'lsa, last ID demak bizga chiqish kerak, to'g'rimi? Start qilamiz. Mana chiqdi. Endi shu ikkini inkrement qilib, prosta qo'yib qo'yamiz. Hop. Endi ya'ni bu anaqani image datani biz user dataga push qilamiz, prosta arrayga o'xshab push qilganda. Users push new user put the ID then
last id user users. Hop. Endi yaratilgan yangi userni biz responsga qaytarib olishimiz kerak. Demak biz yaxshiroq uslubi, ya'ni new userga .id teng qilib nomni qo'ysak, ya'ni new user degan obyektga yangi property qo'shib qo'ysak, kodimiz ham qisqaroq bo'ladi, tushunarliroq bo'ladi. Hop, new userni o'zini bitta push qilamiz va response qilib, mana shu yangi yaratilgan userni idsi bilan jo'natib yuboramiz. JSON qilamiz. Endi applicationni tekshirib ko'ramiz. Mana bizda idsi paydo bo'ldi, ya'ni yangi user idsi 3 qilib generatsiya qilib berdi. Bu narsalar hammasi memoryda turibdi. Qanaqa joyga sev bo'lmaydi, ya'ni oddiy arrayga turibdi. Shuning uchun server o'chirganimizda bular ham o'chib ketadi. Kodimizni chiroyliroq qo'yamiz va endi kelinglar shu ma'lum idli userni o'zini biz load qilishni ko'ramiz. Ya'ni misol uchun biz mana shu userlardan bittasini load qilib, o'shaning datasini ko'rmoqchimiz. Uning uchun yana bitta endpoint generatsiya qilamiz. Endpoint yasaymiz. Bu ham get bo'ladi. Hop. Endi buniki users id. Ya'ni bizda id degan parametr endpointdan qabul qilish uchun bu o'zgaruvchan parametr bo'lgani uchun mana shunaqa .id qilib ketdim. Shuni qabul qilish uchun biz rootni shunaqa yozdik, expressda shunaqa. Adashmasam bu narsa почти hamma anaqada framework libraryda shunaqa ko'rinishda yoziladi. Boshqacharoq bo'lishi mumkin, lekin maqsadi bitta, ya'ni dynamic parametrlarni olish uchun ishlatiladi. Hop, kelinglar endi bu endpointni ishlash logikasini ozgina ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu qanaqa ishlaydi? Users, ya'ni users id, ya'ni botda ma'lum idli userni bizga jo'natish kerak. Agar o'sha id bo'lmasa, bizga not found, ya'ni to restore response jo'natish kerak, ya'ni not found message jo'natish kerak. Endi shu narsani anaqada qilib ko'ramiz praktikada. Birinchi bo'lib id ni olamiz. User id change request params id. Endi shu id orqali mana shu arraydan idsi bo'yicha qidiramiz, ya'ni search qilamiz. Const target user
uni konsolga chiqarib ko'ramiz oldin. Ya'ni shu user topilyaptimi yo'qmi? Kelinglar boyaganaqani yana user yaratamiz. Ya'ni max yaratamizda. Buni aydisi mana 3 bo'ldi. Xuddi shu narsani endi bu yerda shu ID bo'yicha userni qidirib ko'ramiz. Bormi-ku, yo'qmi? Mana konsolga chiqardi, ya'ni max bor ekan bizda. Agar bo'lmaganda bizga undefined chiqarardi. Ya'ni buni ham hozir ko'rishingiz mumkin. Ya'ni undefined bo'lgan case undefined, ya'ni bizda 4 ID'li user yo'qda. Shuning uchun ham undefined chiqardi. Hop, endi statement qo'yamiz. Ya'ni agar user bo'lsa, target user aniqlansa, biz o'shani response qilib jo'natamiz. Agar aniqlanmasa, ya'ni unda biza u yo'ligi haqida o'sha Toy Story error jo'natishimiz kerak, ya'ni not found degan. Rest. Oddiy JSON ko'rinishda paket yozib turamiz. Hop. Message agar bunaqasi bo'lsa, o'zi shunday jo'nataveradi. JSON target user. Bu narsani o'chirishdan chiqib qoldi. Return qilsak, pastga tushib ketmaydi. Boyaga o'sha yo'q userni jo'natib ko'ramiz. Mana bizga Toy Story keldi, ya'ni bunaqa user yo'ligi haqida ma'lumot keladi. Birinchi registratsiya qilgan userimiz nima edi? Abdulla o'zi qidirib ko'ramiz. Mana Abdul, ya'ni quruq mana shu user datasini hammasini o'zi yopib berdi. Endi bizga ma'lum target user, ya'ni ma'lum bitta userni o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni o'zgartirib edit qilib ko'ramiz. Ya'ni shunaqa imkoniyatni applicationimizga qo'shamiz. Kimdir nimadir demoqchimidi? Davom etamiz unda. Bizni edit qilishimiz uchun nimanidir, ya'ni bizani REST API'mizda mana shu ma'lum bitta endpoint bu edit servisi, ya'ni bu orqali nimadir edit qilish mumkinligini bildirmoqchi bo'lsak, buni biza put metodi orqali registratsiya qilishimiz kerak, ya'ni put metodi orqali o'sha existing datalarni edit qilish anaqa standartlashtirilgan RESTda. Shuning uchun ham biz ham putdan foydalanamiz. Hop. Put endpoint users. Endi bunda ham biz imенно qaysi userni edit qilmoqchi bo'lganimizni bilish uchun o'sha hamma tepada load qilganimizdek bunga ham biz ID berishimiz kerak, ya'ni ID'si bo'yicha u
o'shani edit qilib olish kerak. Xo'p. Yana xuddi shu narsa, ya'ni biz yuz beradigan parametrdan olamiz. Keyin endi sal boshqacharoq qilamiz. Ya'ni birinchi find qilib shu qidirib ko'ramiz. User agar user bo'lsa, keyingiga davom etamiz. Agar bo'lmasa, shunchaki boyagi shu not found error jo'nataveramiz. Ortiqcha kod yozmaslik uchun arrayni o'zini ham override qo'ysak bo'ladi boshlanishiga, chunki biz hozir buni qanaqadir zo'r qilib chiqishimiz shart emas. Ya'ni bu yerda mani maqsadim sizlarga shunchaki basic tushuntirib berish, ya'ni metodlarni tushuntirib berish, keyin shu rest o'zida ozgina example ko'rsatib berishdi. Shuning uchun ham hozir oddiy arrayda oddiy qilib yozib tashlamayman. Kodga e'tibor bermaysizlar, ya'ni prosta shu men asosiy tushuntirmoqchi bo'lganim mana shu endpointlarni registratsiya qilish, mana shunaqa narsalarda, ya'ni error bo'lsa, misol uchun data bo'lmasa qanaqa status jo'natish kerak, qanaqa message jo'natish kerak, shunaqa narsalarda boshlanishiga. Keyingi safar xudo xohlasa shu bitta realniy application yasab, ya'ni u hayotda ishlatsa bo'ladigan application yasab, o'shani backendini yasashni boshlaymiz-da. Misol uchun qanaqadir. Endi uni hali ko'rib chiqmadim, lekin xudo xohlasa o'zingizga taklif bo'lsa ham menga murojaat qilib yozaverishingiz mumkin. Ya'ni sizlarga qanaqa application qilish qiziq, misol uchun-da. Agar ko'p vaqt olmaydigan soddaroq narsa bo'lsa, sizlar aytgan narsani ham qilib berishim mumkin. Agar kattaroq narsa bo'lsa, unda o'ylab ko'ramiz, chunki bu darslikni ham unaqa cho'zib qilish niyatim yo'q. Ya'ni uzog'i bo'lsa 4 ta 5 ta dars bo'lar, undan ko'p bo'lmasa kerak. Chunki boshqa mavzular ham hali ko'pda yoritilmagan. Hop, users o'zini olamiz. Keyin users.map shunchaki userlarni o'zini map qilamiz. User hop, endi shu joyda narsani kesimdan chiqibdi. Putda ham body data bo'ladi, ya'ni putda ham put metodini ham bodysi bor. Biz bodyni ham olishimiz kerak edi. Ya'ni bodydagi endi ko'rishimiz kerak, ya'ni qaysi fieldlar, ya'ni misol uchun bodydan bizaga username o'ziga otdimi yo'q, position o'ziga otdimi yo'q, ikkaloviga otdimi. Shuni ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Hop. Birinchi bodyni tekshirib olganimiz ma'qulroq, ya'ni shu joyi o'zida, yo'masa
qaytarib olamiz. Body yo'q deganday qilib tipi new user data. Bizda ID ni o'zgartira olmaydi, ya'ni ID unikalniy bo'lgani uchun bu narsani o'zgartirish imkoni bo'lmaydi klient tomonidan. Shuning uchun biz ID ni o'zgartirish uchun access bermaymiz. Bizda faqat username bilan position ni o'zgartirish uchun access beramiz. Shuning uchun ham bu yerda username bilan position ni o'zini olsa ham bo'ladi. Username and position request body. Bu yerga statement qo'yib ketamiz, ya'ni agar shulardan bittasi bo'lsa ham aniqlansa keyingi etapga o'tadi. Agar aniqlanmasa, misol uchun agar username va position bo'lmasa, biza yana qanaqadir bu yerda message jo'natib olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun bu yerda kodik tez bo'lsa, yo to'g'ri bo'lsa, bu yerda misol uchun bad requestligini sababi bu yerda o'zgartirish kerak bo'lgan ma'lumot, ya'ni qanaqadir ma'lumotni o'zgartirmoqchi bo'lyapti, lekin uni o'zgartirish uchun yangi credential jo'natmayapti, ya'ni unda misol qolmaydi bu endpointga murojaat qilganda. Shuning uchun ham bunga как bad request status berdik. Xo'p, agar hammasi joyida bo'lsa, mana endi o'zgartirsak bo'ladi. Endi buni davom ettiramiz. Username bo'lsa, user obj username teng new username bo'ladi. Agar position bo'lsa, xuddi shunaqa positionga teng bo'ladi. Bu yerda men bo'lgani uchun просто return qilamiz shu user obj ni o'zini. Xo'p. Endi bu yerda ID'sini tekshiramiz. Agar user ID'ga biz parametrlar qabul qilgan ID teng bo'lsa, o'shani o'zinigini o'zgartirib qo'yadi. Hop. O'z umuman olganda bu narsani qanday qilib qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni mana target user o'zinikini o'zgartiramiz. Bu narsa bu yerda bo'lmaydi.
faqat bu target userga bo'ladi. Keyin mana shu to'g'risida target user qilib qo'ysa ham bo'ladi. Shunda bular kerak bo'lmaydi. Keyin bu responsga xuddi o'sha o'zgartirilgan nima, ya'ni o'zgartirilgan credentialni, yangi credentiallarni jo'natib qo'yamiz. Endi yana bitta tab ochib, buni metodini put qilamiz. Endpoint mana shu bo'ladi. Ya'ni biz hozir endi mana Abdulla username'ini o'zgartirib ko'ramiz. Misol uchun Maxga. Ya'ni mana credentialga o'zgartirib ko'ramiz. O'sha Abdulliknida. Role OBT. Texnik misol yo'qotdik. Mana. Endi to'g'ri ishlash kerak, xudo xohlasa. Mana. Bizda o'sha birinchi ID'li userimiz username max position tester bo'lib qoldi. Hammasini listini get qilib ko'ramiz. Mana. Birinchisi Abdul edi. Lekin username unga max o'zgardi va position testerga o'zgardi. Demak, biz qanaqadir existing datani, ya'ni applicationda bor qanaqadir ma'lumotni edit qilish imkoniyatini yaratmoqchi bo'lsak, ana o'shanda biz put metodini ishlatishimiz kerak bo'ladi. Endi biz qaysidir ham ma'lumotni o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, ya'ni bizga misol uchun qaysidir o'sha applicationdagi qaysidir ma'lumotni o'chirmoqchi bo'lsak va yoki qaysidir datani o'chirmoqchi bo'lsak, o'shaning uchun endpoint yozamiz. Uning uchun bo'lsa http metodi delete metoddan foydalanamiz. Ya'ni qanaqadir existing datani o'chirish uchun delete metodidan foydalanamiz. Buni ham amaliyotda ko'ramiz. Delete. Bundan ham xuddi load bilan, ya'ni boyagi o'sha by id, get by id bilan putga o'xshagan bo'ladi, ya'ni parametr oladi. Users user id request response endi buni ham tiplar logikasini aytib ketaman. Ya'ni xuddi mana putga o'xshab oldin biz bu narsani tekshirib olamiz. Ya'ni idli o'sha imенно o'sha idli user bormi yo'qmi? Agar o'sha user bo'lsa, biz uni jo'natamiz, ya'ni uni o'chiramiz. Agar u bo'lmasa, ya'ni misol uchun 5-idli user bizani bazamizda bo'lmasa, ya'ni bizda unaqa data bo'lmasa, o'sha not found messajini jo'natishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni unaqa user tipi yo'qligi anaqasida shunaqa mesaj jo'natamiz. Demak, bu ham xuddi mana shu logika bo'ladi. Shuning uchun
yana bittalab yozib o'tirmaslik uchun hamma yaxshi bo'lgan copy paste usulidan foydalanaman. Hop, demak, asosiy joyini yozishimiz kerak, ya'ni o'sha user row'ini o'chiradigan joyini. O'sha arraydan o'chirishni oddiy qo'yamiz, ya'ni filtr qo'yamiz, ya'ni yana override qilamiz. Users filter return qilib, imенно o'sha target user row'ini jo'natib qo'ysak, qaysi user o'chirilganini bilib olish uchun ham qulay bo'ladi. Ya'ni misol uchun klient tomon o'shani user name'ini message qilib chiqarib qo'yish mumkin. Misol uchun Abdul degan user name'li user ma'lumotlar bazasidan o'chirib tashladi. Juda shunaqa ko'rinishda. Shuning uchun ham responsga target user row'ini jo'natib qo'yamiz. Xohlasak shunchaki status jo'natib qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun deleted degan yoki bo'lmasa shunaqa statuslar jo'natib qo'ysak ham bo'ladi. Albatta, u developer o'zini xohishiga ham bog'liq. Lekin imенно o'sha target datani o'zini jo'natib qo'ygan ham ma'qulroq, qaysi o'chgani imенно ko'rinish uchun. Demak, keyingisini start qilib application ishlayotganini tekshiramiz. delete metodi ham xuddi get metodiga o'xshagan. Bu metodda body bo'lmaydi. Faqat URL o'zi bo'ladi, endpoint o'zi bo'ladi. Hop, zaпрос jo'natishdan oldin hamma userlar listini olamiz. Ya'ni ishonch hosil qila olamiz. Bizda qanaqa userlar bor? Misol uchun, demak, Abdul bilan Bilol degan user bor ekan. Kelinglar, Bilolni o'chirib tashlaymiz. Ya'ni ikkinchi ID'li userni o'chirib tashlaymiz. Hop. Mana Bilolni o'chirgan sifatida bizga jo'natdi. Endi kelinglar, listni yana chiqarib ko'ramiz. Demak, bizani baza danlikdan, ya'ni bizani applicationda bazasida Bilol degan user qolmadi. Ya'ni unaqa userni o'chirib tashladik biza. Yana hammasini bittalab tekshirib olsak bo'ladi. Misol uchun, demak bizda Bilol o'chib ketdi. Agar yangi data, ya'ni yangi user create qilmoqchi bo'lsa, bizga ikkinchi ID bilan create qilish kerak, chunki bu yerda bitta dona ID qoldi. To'g'rimi? Mana ikkinchi ID bilan create qildi. Demak, bizning post metodimiz, ya'ni user create servisimiz, REST API'miz to'g'ri ishlayapti. Bizga kutgan natijani berdi. Endi o'shani load qilib ko'ramiz. Ikkinchi ID'li user. Demak, unda max kelishi kerak. Mana max keldi. Endi max ism familiyasini, ismini, username'ini Bilolga o'zgartiramiz. Yana list qilib ko'ramiz. Bu bir jo'natib olmaydi. Shuning uchun bu birinchisini edit qilib qo'yibdi. Demak, application ishlayapti hammasi. Xohlasa. Hop.
asosiy kurs bermoqchi bo'lgan narsalarim hozircha shular edi. Bu repozitoriy o'zi umuman bu source code shunchaki boshlang'ich tushuncha berish uchun edi. Keyingi safar endi sizlarni ham takliflarni inobatga olgan holda bitta realniy applicationda o'sha databaselar bilan ishlab, umuman REST API qanaqa kompozitsiya qilish, ya'ni qanaqa qilib men o'zim tajribamdan kelib chiqib shu qanaqa qilganman REST API, hozirgacha qanaqa qilaman, shu narsalar haqida gaplashamiz. Ya'ni shu narsalarni men sizlarga amaliyotda ham inshaalloh kurs beraman. Hozir ko'p narsalar bo'lmadi, ya'ni oddiy simple application bo'ldi. Просто user qo'shadi, user delete qiladi. Ya'ni o'sha lekin biz RESTful servisini sizlar bilan birgalikda qurdik. Faqat endi buni ba'zi talablarga javob bermaydi. Biz u talablarni ko'rib chiqmaganimiz uchun shunchaki qurdik. Agar sizlarda savol yoki takliflar yoki shunaqa narsalar bo'lsa, yozishinglar mumkin chatda yoki bo'lmasa mikrofonga gapirsanglar ham bo'ladi. Vaqtimiz ham уже ancha kech bo'lib qolibdi. Hech kimda savollar yo'q mavzu bo'yicha? Menimcha hammada savol tugadi shekilli, yo savol yo'q shekilli. Unda sekin bilan anaqani mitingni to'xtatsa ham bo'ladi. Menimcha bugunga yetarli anaqa bo'ldi. Ya'ni Men to'g'risi buni PHP ga o'girib ko'rmasam bo'lmaydi. Baxtiyor Eshamematov, uzr, familiya Eshametov ekanlar. Baxtiyor aka, o'girib ko'ring. Qilganingizni men bilan ham share qiling. Agar nima desa bo'ladi, sizga bu narsa qiziq bo'lgan bo'lsa, hammalarga e'tiboringiz uchun rahmat aytaman. Birinchi darsimiz qanchalik ko'ngildagidek bo'ldi bilmayman, lekin o'zim kutganimdan ko'ra yaxshiroq qildim deb o'ylayman inshaalloh. Agar sizlarga foydasi teggan bo'lsa, men xursandman. Xudo xolasa yana yangi ma'lumotlarni sizlar bilan share qilishga harakat qilaman, yana boshqa anaqalarni. Faqat o'sha boshida aytilgandek, ana maqsadim sizlarga qanaqadir ma'lumotni просто sizlar bilan ulashish, ya'ni o'zimning tajribamdek ma'lumotni sizlar bilan ulashish va sizlarning tajribalarda bo'lgan narsani o'rganish. Ya'ni o'sha ma'lumot almashishdir. Asosiy maqsad shu. Unda mitingi tugatsa ham bo'ladi, bugungi narsa bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslardan inshaalloh hammasini podrobniy qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Keyingi hafta yakshanbaga harakat qilamiz. Agar ulgursak, vaqtliroq ham harakat qilamiz. Ungacha agar sizlarda qanaqadir savollar yoki takliflar bo'lsa, bemalol meni Telegramimga murojaat qilsanglar bo'ladi yoki bo'lmasa Facebookda, Instagramda bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat kattakon, salomat bo'linglar. Hammalarga kuzatganingiz uchun ham, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham kattakon rahmat. Ishlarning rivojini bersin. Yaxshi dam olinglar. Uxlab ham turinglar undoq. Kechgacha turmasdan. Rahmat. Hammaga rahmat. Qanaqa tugatardi buni? Buni men tugataman.